ichki ishlar organlari xodimlarining ma'naviy tafakkurini yuksaltirish, tariximiz, milliy qadriyatlarimizga hurmat hamda ularni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda teatrning ahamiyati katta hisoblanadi. Aynı şu maqsadda ichki ishlar organlarida vatanga va xalqqa sadoqat bilan xizmat qilish oliy burchimiz shiorasida o'tkazilayotgan ma'naviyat oyligi doirasida Andijon viloyati ichki ishlar organlari xodimlari hamda ichki ishlar vazirligi Andijon akademik litsey o'quvchilari e'tiboriga Hamza Akimzoda Niyoziyning Boy ila xizmatchi asari asosida sahnalashtirilgan spektakl namoyish etildi. Teatr har qanday davrda doim ham hayotiy saboqlar beruvchi jonli vosita hisoblangan. Shu boisdan inson ma'naviyatini yuksaltirishda teatrning alohida o'rni bor. Andijon viloyati musiqali drama teatrining ijodiy jamoasi tomonidan sahnalashtirilgan ushbu spektakl ichki ishlar organlari xodimlari va akademik litsey o'quvchilarida katta taassurot qoldirdi. Ma'naviyat oyligi munosabati bilan Andijon musiqali drama teatrida Boy ila xizmatchi nomli spektaklini tomosha qildik. Spektaklga tashrif buyurgan xodimlar o'ziga bu teatrdan ma'naviy hordiq oldi. Kelgusida o'z oila a'zolarini va farzandlarimni bunday teatrlarga tez-tez olib tushishga o'zimga maqsad qilib oldim. Biz bugun Andijon viloyati musiqali drama teatriga tashrif buyurdik. Biz bu teatrda Boy ila xizmatchi spektaklini tomosha qildik. Spektakldan biz juda katta taassurotlar oldik hamda madaniy hordiqqa ega bo'ldik. Bunday spektakllarning bizga ko'p bor tomosha qildirilishida biz yoshlarning ma'naviy dunyosida juda katta o'zgarishlar yuz beradi. Shuning uchun bunday spektakllarni ko'proq tomosha qilish kerak ekanligini tavsiya etamiz. Darhaqiqat ushbu spektakl xodimlarning ma'naviy va intellektual salohiyatini yuksaltirish, estetik tarbiyasini kuchaytirish, ularning madaniyat va san'atning turli sohalariga bo'lgan qiziqishlarini yanada oshirishga qaratilganligi bilan ahamiyatli bo'ldi.